Basıp dana dana, Gene yarım ben tamana. Çalaman sen için gitara. Tamara Tamara Tamara. Qanaqa urishmasa. Qanamani o'rtaga taklif etamiz. Ah canım aldı, otlara saldı. Kalam kalam kaşların hayalım aldı. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylı sen ey kaşları kara. Sen canım aldı, otlara saldı. Kalam kalam kaşların hayalım aldı. Gel bana kara, saçların kara. Yaman çıraylı sen ey kaşları kara. Kadamın basıp dana dana. Gelen yarından tamana. Çalamam sen için gitara. Tamara Tamara Tamara. Kadamın basıp dana dana. Gelen yarından tamana. Çalamam sen için gitara. Tamara Tamara Tamara. Hey! Hey! Al canımla, sen yanımda kal. Sözlegen dilediğinden bal tamanı bal. Kızın oynama, beni kıynama. Sen kızına bunçalar beni baylama. Al canımla, al, sen yanımda kal. Sözlegen dilediğinden bal tamanı bal. Kızın oynama, beni kıynama. Sen kızına bunçalar beni baylama. Kadamın basıp dana dana. Gelen yarım ben tamana. Çalamam sen için gitara. Tamara Tamara Tamara. Kadamın basıp dana dana. Gelen yarım ben tamana. Çalamam sen için gitara. Tamara Tamara Tamara. Hey! Qani bo'shashmaymiz. Hey! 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 Kızmana basmış, 90'a 60, izinde ballar 60-70. Kızmana basmış, 90'a 60. Taklashmaymiz. Uzaklardan oynat gelir yanıma, Kadalacak keman kebi canıma. Hey! Oynap oynap gelir beni yanıma, Keman kebi kadalacak canıma. Canlıma, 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 Kumar buldum leblerini balına. Canlıma, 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 Kumar buldum leblerini balına. Hey! Yeah! Hey! Nelerdenem geldin beni yanıma, Azap verip gittin beni canıma. Düşüp görsen biler gidin halıma, Kaçı yoktum ben sendin canıma. Nelerdenem geldin beni yanıma, Azap verip gittin beni canıma. Düşüp görsen biler gidin halıma, Kaçı yoktum ben sendin canıma. Canıma, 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 Kumar buldum leblerini balına. Canıma, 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 Kumar buldum leblerini balına. Canıma, canıma. Tug'ilsin ki bir yigitlar, bir yigitlar tug'ilsin ki bir yigitlar, bir yigitlar tug'ilsin ki bir yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsin ki bir yigitlar, elim degan yurtim degan er yigitlar, yo'ldosh yurak sirtlan panja sher yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsin ki bir yigitlar, yo'ldosh yurak sirtlan panja sher yigitlar. Bir yigitlar tug'ilsin ki bir yigitlar, bir yigitlar tug'ilsin ki bir yigitlar, yelkalarimiz asqar tog'day bir yigitlar. Hey! Ana o'rtaga. Hey! Aha! Taram taram saçları, kalam kalam kaşları, 18'deyken şunu yaşları. Hey! Salam alik kılmadı, ya bir nazar salmadı, salmadı hey salmadı hey salmadı. Taram taram saçları, kalam kalam kaşları, 18'deyken şunu yaşları. Salam alik kılmadı, ya bir nazar salmadı, salmadı hey salmadı hey salmadı. Bergel bergel bergel, canımı cananesi bergel. Bergel bergel bergel, yüreğimden Kelin bilan kuyov Bobomurod Mavludaxonlar baxtli bo'lishsin. Xonadon sohibi va sohibalari Gulshirin opamizga, Farog'at opamizga yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin. Gulshirin opa. Gulshirin opa. Gulshirin opa qarang. Bismillah deb boshlagan ajoyib bo'lib turibdi bu to'yingiz. Xizr Ilyos nazar solgan ajoyib bo'lib turibdi bu to'yingiz. Shu kunni orzu qildingiz. Shukr murodingizga yetdingiz. O'ynab quvonib kuldik, ajoyib bo'lib turibdi bu to'yingiz. Qarang, har tarafdan mehmonlar kelibdi. Mana san'atkorlar shodiyona urib turibdi. Amma, xola, do'st yorlar o'ynab kulib turibdi. Ajoyib bo'lib turibdi bu to'yingiz. Biz aytamiz sizga ko'z oydinmi? Ko'zingiz oydin. Qutlug' qadamli kelin muborak bo'lsin. Gulshirin opa qarang, bugun sizni xonadoningizga mana kelin boshlariga oq harirdan ro'mol solib, qutlug' xonadoningizga humo bo'lib, ibo bo'lib, baxtli taxtli kelin keldi. Quda qudag'aylar, amma xolalar, shoshilmaysiz shu kelinni sarpolarini ko'rmaka. Qarang, adabi ikromi bilan, sarposi bilan sizga baxtli taxtli kelin keldi. Shirin opa, endi sizga maydalab baraklarni bukkali. Lazer birinchilardan sariyog', tereyog'i palovlarni etkali. Gömme baraklarni bukkali. Ajatib choylarni damlagani izzatli gelin geldi. Sizga mehmon kelin keldi. Yo'q, mehmon emas, mezbon kelin keldi. Ana endi mana shu yoshlarni Xudo xohlasa bugun alla to'ylarida, yalla to'ylarda diydorlashayotgan ekanmiz. Xudolar sizni xonadoningizga qo'shasining oltin beshiklarni, oltin belanchakni olib kelganda chaqaloqlar bo'libdi, to'rinlar, nabiralar bo'libdi deya kelib tabriklab o'tirish barchamizga nasib qilsin. To'y muborak bo'lsin. Qudachilik ming yilchilik bo'lsin. Farog'at opamiz Murod akamizga kuyov muborak bo'lsin deymiz. To'y muborak. Endi hurmatli aziz mehmonlar, qarang, bugun qo'llarini ko'ksida qo'yib Gulshirin opamiz yana bir bora sizlarga xush kelibsizlar deb turibdi. Barchangizni oyoqlaringizga, ellaringizga sog'liqlar deb turibdilar. Endi keling shu fursatdan foydalanib bugungi to'yimizni davom qildirar ekanmiz. Sizni bugungi to'yingizni muborak qilib kelgan mehmonlarni to'y tabriki bilan davom qildirsak bo'ladimi? Albatta. Bugun mana shu xonadonni to'ylarini ko'rib, yoshlarni kelin kuyovni ajoyib bo'ylarini ko'rib, tabriklab kelgan mehmonlar nomidan ilk bor man tabrik navbatini kuyovimizni yangalari bo'lgan Raxatoyni man davramizga taklif qilaman. Marhamat, Raxatoy, neredasiz? To'y muborak. Keling. Gulshan kuyovimiz, kuyov bolani bo'lasi. Marhamat, ismlari chiqqan mehmonlarni man davramizga taklif qilaman. Rohatoy, Gulshan, keling davramizga. Hasan gezesi. Keling mehmonlar davramizga, xush kelibsizlar. To'y muborak sizlarga. Marhamat, xush kelibsiz. So'z berganingiz uchun rahmat. Avvalambor assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana shu bugun Kulboyevlar oilasi katta to'yi, katta tantana. Bu to'yning sababchisi bo'lmish bo'lajonim hamda ukam Bobomurod hamda kelinimiz Moldaxonlarning baxt va visol kechasida o'tirar ekanman. Men bu ikki yoshga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi hayotlarda kattadan katta o'tgan zafarlar tilayman. Sizlarning yuzlaringizdan kulgu, chehralaringizdan esa hech qachon tabassum arimasin. Shuning bilan so'zim oxirida barcha qarindoshlar nomidan tayyorlangan arzimas sovg'amizni topshirishga ijozat bersangiz hamda mamlakatdagi O'razgul g'alang hamda barcha oilamiz nomidan $100 sovg'amizni ham topshirishga ijozat bersangiz. Sog' bo'ling. Rahmat. Tabrik uchun, hadyalar uchun kattakon rahmat. Rohat ay, marhamat, xush kelibsiz. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun Qulabiyevlar xonadonida katta to'y, katta tantana. Bu to'yning sababchisi qaynim Bobomurod, kelinimiz Mavluda. Men bu 2 yoshga o'z nomimdan, Quliyevlar oilasi nomidan jon sog'liq, nasib muborak bo'lsin. Ilohim farzandlarimizning baxti kamolini ko'rish sizlarga nasib qilsin. Sizlarning yaxshi kunlaringizda, quvonchli kunlaringizda birga bo'lish, yelkama-yelka turish bizga nasib qilsin. Arzimas sovg'amizni topshirishga ruxsat bergaysizlar. Rahmat, salomat bo'ling. Tabriklar uchun kattakon rahmat, tilaklar uchun kattakon rahmat. Mana hadyalari bor, prizlari bor. Shahzod tog'asining atidan $50 kelin kuyovga hadyamiz bor. Marhamat, qabul qiling. To'y muborak. Bobomurod Gulmira, baxtli bo'ling, qo'sha qaringlar, borlaringlar, ota-onalarga baxtli kelin kuyov bo'lib yetishinglar, doim любите друг друга. Bizning ham arzimas sovg'amiz bor, shularni topshirishga ruxsat bersangiz. Bobomurod Mavlida, to'ylaringiz qutlu bo'lsin. Nasib bo'lsa qo'shcha karib, bachalaring huzurini ko'rib yuringlar. Ota enangga vafoli yigit bo'lib, kelin bo'lib yuringlar nasib bo'lsa. To'ylaring qutlu bo'lsin. Rahmat, rahmat. Bormi yana istak tilaklar, tabriklar? Ana endi sizni bir to'ylar muborak qilamiz. To'ylar muborak qilamiz. Xorazmcha ashulalarimiz bilan to'ylarimizni davom qildiramiz. Barchangizni o'yinga, davraga taklif qilamiz. Xonadon sohibi va sohibalari tomonidan chiroyli prizlarimiz bor. Mana shu yerda eng go'zal, eng chiroyli o'ynagan mehmonlarimizga chiroyli prizlarimizni beramiz. Marhamat, davra sizlarniki. Biz davom qilamiz. Rohatay. Mübarekler bo'layotgan to'yingiz, muboraklar bo'layotgan. Marhamat, davom qilamiz. Ölürüm beni. Kamışlı vay, içimde bir kız gördüm. Dördürüm saçlı, dördürüm saçlı. Soğanın içinde sayladım, sevdim seni. Ey kara göz, kalam kaş, köydürme beni, köydürme beni. Şarlar indim dağından, gül gül yoldum bağından. Şarlar indim dağından, gül gül yoldum bağından. Susam deli su vermez mi? Kırmızı gül yanağından. Susam deli su vermez mi? Kırmızı gül yanağından. Gele hicrane, gele hicrane. Gele hicrane, gele hicrane. Спасибо! Saharda bog'imda gullar echaman, go'zal seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Saharda bog'imda gullar echaman, go'zal seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Men seni eng shirin so'zim degandim, meni tutgan qaro ko'zim degandim. Va'dalar hamon bag'rimni tilar, qilsa ham men seni bir ko'rgim kelar. Va'dalar hamon bag'rimni tilar, qilsa ham men seni bir ko'rgim kelar. Safarda bog'imda gullar ekaman, go'zal seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Yo'lingga bo'yladim kechayu kunduz, sevgi samosidan to'kilgan yulduz. Endi ko'rmasligim ko'zim ham bilar, shunda ham men seni bir ko'rgim kelar. Endi ko'rmasligim ko'zim ham bilar, shunda ham men seni bir ko'rgim kelar. Sahardan bog'imda gullar echaman, go'zal seni sog'insam uni quchaman. Dardimni o'zidan boshqa kim bilar, sog'indim men seni bir ko'rgim kelar. Hey! Yeah! Belleri ince, saçları sırma, gözleri abu, ceylan gibi kıza bak. Belleri ince, saçları sırma, gözleri abu, ceylan gibi kıza bak. Bak bak, ellere bak, alma yana, yüzlere bak, yak yak, gel de yak, taş gibi kızsın maşallah. Bak bak, ellere bak, elma yana, yüzlere bak, yak yak, gel de yak, taş gibi kızsın maşallah. Elma, sözleri nazik, lezzetli kiraz. Kızama, kızama, yüzleri elma, sözleri nazik, lezzetli kiraz. Anasını kızı şu. Bak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak, yak yak, gel beni yak, taş gibi kızım maşallah, yakma, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak, yak yak, gel beni yak, taş gibi kızım maşallah. Bak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak, yak yak, gel beni yak, taş gibi kızım maşallah, yak bak, ellere bak, elma yanar, yüzlere bak, yak yak, gel beni yak, taş gibi kızım maşallah. Жүрегімнің ешігін қағып тұрман аш аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Жүрегімнің ешігін қағып тұрман аш аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, жалғызып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе? Жүрегімнің ешігін қағып тұрман аш аш, бір ауыз сөз айтайын, ашуыңды бас бас. Төгілмесін моншақ боп көздеріңден жас жас, артық көріп мен сені өзге гүлден рас рас. Ара вай вай, вай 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 вай, ара вай вай, искаканис вай, ара вай вай, вай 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 вай, ара вай вай, искаканис вай. Ben beri qaysi makon serveri Firuze yo'qsa qaysi konga bari Saqlamanda bo'libdir qizg'onamda bari O'zing solding gitma gitmdan nari Kimni seviyorsan so'zlamay bari Ma bir baq ma bir baq ma bir baq ma bir baq. Kim oldu beqaror seni ko'rib bilmadan aslında yandayray hatta yo'lunda Aylangan yanıma bir gitmesinler Ben eyledim nazara inanma çıktı yürek Kendi seviyorsan sözlemay Bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak. Ya sen yeryüzüne yanma ben hiç yanıma Ya bir sani Alayla ahlakına Hatta tavusmaydı kazanmasın yanıma Kimni sever yarsan söyleme vay Bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak. Yeah! Yüzündeki kıpkızılay amma kemin ağrıken Eski kırma heybet Kakillerin ağrıken Yüzündeki biricik kuşan ağrıken Kimi seviyor sansın ay beni Bana bir bak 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 bana bir bak. Prizlarimiz bilan davom qilamiz. Albatta, eng chiroyli o'ynagan o'yinchilarimizga chiroyli hadya prizlarimiz bor. To'g'rimi? To'g'ri. Kimlarni chaqiramiz? Gülşirin apamның dugonalari Aynabat Altın apalar. Babamuratning jiyanlari, ag'ayin qarindoshlaridan Maluda, Nilufar, Manzura, Roza, Ruslan, Ulug'bek, Hayitgul, Aynabat, Gulshan, Sharafat Chicha, Babamuratning ishkari Hasan, Ruslan, Shavkat, Mavluda, Ilhom kelib prizlaringizni olib ketishlaringiz mumkin. Mana hurmatli aziz mehmonlar, ismlari chiqqan mehmonlar keling davramizga o'ynab chiroyli prizlaringizni olib ketasiz. Keling, marhamat. Aynabat Altın dugonalari. Hasan Ishkar, Ruslan, Shavkat, Mavluda, Ilhom. Marhamat. Ishkarlar Ruslan, Shavkat, Mavluda, Ilhom. Keling davramizga, marhamat. Sanobar o'g'li apalar. Kelib prizlaringizni olib ketishlaringizni iltimos qilgan bo'lar. Rahmat, yana davom qilamiz. Rahatay, yana kimniki bor? O'g'iloy, keling davramizga. O'g'iloy, neredasiz? Aynabad. Aynabad. Oltin opalar, keling davramizga. Dilorom ammasini ham prizga taklif qilamiz. Dilorom ammasi. Dilorom opa, keling davramizga. Yashang. Bo'ldimi? Dilorom ammasi Qunduz amakilarni ham prizga taklif qilamiz. Dilorom ammasi Qunduz opasi. Marhamat. Dilorom amma, keling davramizga. To'y muborak. Yashang. Kelin kuyovga atalgan syurprizimiz bor. Acaba neymiş? Merakla bekliyoruz.